Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Dehqon bo'lamiz. Hormaysizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Manzilimizni necha martadan beri aytmabmiz, yo'q. Telefon qilyapti odamlar. Manzilimiz Toshkent shahar, Arikbuloq bozori, aziz yurtdoshlar. Shu betonkani bo'yida, yo'lni yuzida, shuni yo'lni shuni kirganda 100 metrlar yurganda o'zi birinchi do'kon bizniki. Bugungi обзор imiz 7 ot kuchlik солярочный motobloklar haqida va mana instrumentlar ko'rib turibsiz. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Движок mi, instrument, kompressor, nima xohlasalaringiz, telefon qilishingiz mumkin, nima kerak bo'lsa agar. Так, ketdik. 173 motorlik 7 ot kuchlik солярочный, mana aka, ko'rishingiz mumkin, 173 motor bo'ladi. 5 ot kuchli солярочный bo'ladi. Negativchilar uchun aytib qo'yay, to'liqroq tushuntirib qo'yay negativchilar uchun. O'zi 5 ot kuchli солярочный keladi. 7 ot kuchli солярочный deb sotiladi. 7 ot kuchli солярочный bo'lmaydi. Tushuntirayotgan bo'lsam, 7 ot kuchli солярочный bo'lmaydi. Atrofda endi negativchilar, oxirigacha ko'ringizlar, oxirigacha eshitingizlar. Atrofda 5 million 800 ming so'm sotyapti, internetga qo'yib ham qo'yibdi. Boshqa joylarga ham qo'yib qo'yibdi. 5 million 800 ming so'm sotayotgan narsani faqatgina Arikbuloq bozorida, bizni bozorga bitta layk, bitta подписка ni bosib kelgan insonga 5 million 500 ming so'mdan qilib beraman. O'shanga ham bizga obuna bo'lganga ko'raman, obuna bo'lgan, подписка bosilgan, layk bosilgan, obuna bo'lgan insonga 5 million 500 ming so'mdan qilib beraman. 173 motorli, komplektiga 4 qator frezer bor, 4 qator o'ngga, 4 qator chapga. Original, o'zini yaxshi pichoqlar bilan jihozlangan. Keyingi dizelligimiz kelamiz, operator. 173 motorlik, mana aka, bu ham Foro firmasiga tegishli. Faralar bor, rollar buriladi, qulaylik, rollari qulaylik. Xohlagan размер da buriladi qo'llari. Так, buni narxiga keladigan bo'lsak, 6 million so'm, 6 million so'm. Atrofga buni 6,5 million so'm, 6 million 300 ming so'm eng arzoni sotyapti. Faqatgina bizni bozorga, Arikbuloq bozoriga bitta layk, bitta подписка ni bosib kelgan insonga, aka, obunachiyizman degan insonga borku, 6 million so'mdan qilib beraman. 6 million so'mdan солярочный 173 motor. Mana aka, Foro firmasi taalluqli, sifatlarini ham ko'ryapsizlar, juda a'lo darajada. Rollar ham juda a'lo darajada qo'yilgan, material, sifat juda a'lo darajada. Komplektiga 4 qator o'ngga, 4 qator chapga frezasi bor. Mana motoblogimizni o'zi. Negativchilar, oxirigacha ko'ringizlar, 7 ot kuchi deb sotiladi, 173 motor bo'ladi. O'zi 5 ot kuchi deyiladi. Kommentariyaga har narsani yozishdan oldin bir sal o'ylash ham kerak. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana kimga qanday hech kim motoblok kerak bo'lsa, qaysini tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozsangiz, qisqagina qilib обзор qilib o'taman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, laykni bosib qo'yinglar.